Assalomu alaykum, pritsep ishqibozlari. Navbatdagi pritsepimiz tayyor bo'ldi. Bu pritsepimiz Jizzax viloyatiga tayyorlandi. Razmeri eni 180, uzunligi 3,5 metr. Silindr shlankalari, elektr montajlari hammasi joy-joyida bo'lib tayyor bo'ldi. Bu pritsepimiz o'ngga chapga ag'diradi. Mini traktor uchun tayyorlandi. Elektr montajlari ham chiroyli bo'lib yonadi. Stop chiroqlari hammasi joy-joyida yonadi. Videomiz kengroq tarqalishi uchun like, подписка bosib qo'yasizlar. Bu pritsepimizda ballonlar 15, 24 bo'lgani ступица diskasi, resorlarimiz traktor тележка sini resorlaridan. Ось larimiz российский буровой trubadan. Oldidagi silindrlarimiz katta pritsep silindrlardan bo'ldi. Oldidagi aylanadigan ham katta pritsepda aylanadigan круг lardan bo'ldi. Pritsepimizni bortlari to'ralasi ham ochiladi va olinadi. Kimga qanday pritsep kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ekranga nomerimiz qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib, заказ berishlari mumkin. Bu pritsepimizni Jizzax viloyatiga jo'natib beramiz ertaga. Noldan 10gacha bo'lgan bahoni beraverasizlar akalar. Yoqsa like, yoqmasa dislike. Hammaga omad, charchamanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Yangiqo'rg'on. Telefon nomerlarimiz ekranda qoladi, xudo xohlasa. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga omad, charchamanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like esdan chiqmasin.